Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari va mehmonlari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videorolikimiz orqali endigina bichish tikishni o'rganayotgan qizlarimiz uchun oddiy primoy ko'ylakka qanday qilib vetichka chiqarish mumkinligi haqida ma'lumot beramiz. Sizga yanayam tushunarli bo'lishi uchun oddiy primoy ko'ylakni 46-48 razmerga mo'ljallab bichib oldim. Mana har doimgidek yelkadan 3 cm qiyalatdim. Ochilishimizni uzunligini xohlagancha uzunlikda qilib o'lchab olishimiz mumkin. Yelka kengligini 2ga bo'lib, chok haqqi berib 20 cm qilib belgiladim. Mana bu joyda ko'krak uzunligini yelkadan o'lchab olamiz va xuddi shu joydan ko'krak aylanasini 4ga bo'lib, ozgina chok haqqi bilan belgilaymiz. O'ylaymanki, primoy ko'ylak bichish ko'pchilikka tanish. Proyma chiqaramiz. Proymamizni chiqarishda e'tibor bergan bo'lsangiz, yelka kengligimizni 2ga bo'lib 2-3 cm qo'shib uzunligini chiqarardik. Xuddi shunday qilib chiqarib olamiz. Endi yelkadan belgacha uzunlikni o'lchaymiz. Belga qo'yamiz. Mana shu joyda ko'krak aylaniga nisbatan bel aylanani 1 cm kam qilib o'lchab olishingiz mumkin. Masalan, ko'krak aylana 25 cm kenglikda chiqqan bo'lsa, bel aylanani 24 cm kenglikda qilib o'lchashingiz mumkin. Sababi mana shu joyga belga vetichka qilamiz va vetichkadan keyin ko'ylagimizni razmerini tekshirib, kerakli razmerini qoldirib kesib tashlashimiz mumkin. Vetichka chiqarishni boshlaymiz. Eng avval ko'krakka tushiriladigan vetichkani ko'rib chiqamiz. Mana yelkadan 17 cm o'lchab oldim. Bu har xil bo'lishi mumkin. Kimdir yuqoriroqdan tushirilgan vetichkani, kimdir pastroqdan tushirilgan vetichkani yaxshi ko'radi. Mana bu joyda ko'krak markazlari oralig'ini o'lchab 2ga bo'lamiz. Ko'pchilikda 9 cm chiqadi. Belgi qo'yamiz va mana shu belgiga yetkazmasdan chiziq tortib olamiz 17 cm'dan. Bu nuqta bilan shu vetichkamiz uzunligini oralig'idagi masofasi 3-4 cm bo'lishi kerak. Vetichkamizning mana bu yuqori qismini kengligini esa 3 cm kenglikda, ya'ni chizig'imizdan u tomonga 1,5 cm, bu tomonga 1,5 cm o'lchab, mana bu shaklni chizib olamiz. Ikkinchi vetichkamiz ko'krak osti uzunligigacha o'lchaymiz va ko'krak tomonga qaratib pastdan vetichka solamiz. Mana 32 cm ko'krak ostigacha uzunlikni o'lchadim va mana bu ko'krak uzunligiga qo'ygan nuqtamiz tomonga to'g'ri chiziq tortib olamiz. Shu nuqtaga yetkazmasdan 2-3 cm masofa qolish kerak. Mana hozir chizib ko'rsataman. Bunda ham vetichkani mana bu joyining kengligini har ikkala tomonga 1,5 cm'dan 3 cm kenglikda qilishingiz mumkin. Bu vetichkalarni balki faqat yuqoridagisiga ehtiyoj bo'ladi, balki faqat pastdagisiga, bu materializga va tiketgan ko'ylagingizning fasoniga bog'liq. Navbatdagi vetichkamiz bel uzunligiga tushirilgan vetichka. Mana bu joyda ko'krak markazlari oralig'i 9 cm edi, belda ham xuddi shu masofani o'lchab olamiz. Bel uzunligini o'lchab belga qo'ygan joyimizdan kenglikka 9 cm o'lchadik va ko'krak markazlariga yetmasdan 3 cm 4 cm masofa tashlab vetichkamizning uzunligini belgilaymiz. Mana bizda mana shu joyning uzunligi 10-11 cm uzunlik kelib chiqdi. Endi vetichkamizning nuqtadan pastki qismini uzunligini esa bedragacha qilishingiz mumkin. Beldan keyin bedrani uzunligini o'lchab, ko'pchilikda 12-14 cm uzunlikda bo'lishi mumkin. Mana 11 cm qilib vetichkamizning beldan pastki qismiga uzunligini o'lchadik va kengligini 1,5 cm'dan 3 cm kenglikda qilib chizib oldik. Vetichkalarni mana bu ichkarisini bo'yab qo'ygan joylarini xohlasangiz kesib tashlashingiz mumkin, xohlasangiz ikkiga qatlab mana shu chekkadagi chiziq bo'ylab tikishingiz mumkin.
İlacı bolsa kesmaslikni tavsiye qilaman, chunki har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Keyinroq shu vetichkalar yordamida ko'ylagingizni kengaytirish imkoniyati bo'ladi. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimizni, primo ko'ylagimizni orqa tomoniga vetichka solishga, ya'ni beliga vetichka solishga. Buning uchun oddiy primo ko'ylakning orqa tomonini chizib olamiz. Mana yelkadan belgacha uzunlikni o'lchab belgi qo'yamiz va matoyimizni buklangan tomonidan 9-10 cm kenglikda o'lchaymiz. Agar mana shu joyda ko'ylagingizni o'rtasiga orqaga chok tushadigan bo'lsa, bu joyga ham alohida chiqariladigan vetichkalar bor. Chok tushadigan bo'lsa 10 cm qilishingiz mumkin 1 cm chok haqi bilan. Endi qo'ygan belgimizdan yuqoriga 11-12 cm, pastga ham xuddi shuncha uzunlikda o'lchab, vetichkamizni chizib olishimiz mumkin. Bu vetichkalarimizning uzunligi klientingizning bo'yni balandligi, semiz yoki ozg'inligiga qarab o'zgarishi mumkin. Bo'yi baland qizlarimizga bundan-da yuqoriroq 14 cm qilib, vetichkamizning uzunligini chiqarib olishimiz mumkin. Kengligini mana har ikkala tomonga 1,5 cm'dan 3 cm kenglikda vetichka qilib olamiz. To'lachadan kelgan ayollarimiz uchun oldi tarafdan vetichka chiqarishda albatta o'zini primerkaga chaqirib, kerakli joylarga, oshiqcha joylarni kidirib ko'rib, vetichkalaringizni belgilaganingiz ma'qul. Chunki ularda ko'krakni kattaligi hisobiga vetichkalar har xil joydan tushishiga to'g'ri keladi. Shuni hisobga olgan holda albatta primerkaga chaqirishingizni tavsiya qilaman. Mana shu joyda foydali ma'lumot sifatida yana bir vetichkani ko'rsatib o'taman. Ochilishini chekkasidan 4 cm o'lchab, uzunligini 8-10 cm uzunlikda qilib vetichka tushirishingiz mumkin. Bu vetichkalar ko'proq yosh katta ayollarimizda, yelkasi ozgina chiqib qolgan figuradagi ayollarimiz uchun ishlatiladi. Vetichkaning kengligini 1-2 cm kenglikda qilishingiz mumkin. Qomati tekis ayollarga bu vetichka tavsiya qilinmaydi. Yana bir foydali ma'lumot, agar ko'ylagingiz o'rtasiga chok tushgan bo'lsa va matoyingiz cho'ziluvchan bo'lmasa, belgacha uzunlikni o'lchab, mana shu joydan 1,5 cm kenglikda yuqoridan to bedragacha qilib vetichka tushirib olishingiz mumkin. Bu ham ko'ylakka belga, ya'ni belni orqadagi o'rtadagi chokiga juda ham chiroyli forma beradi. Bu vetichkani ko'proq kostyumlarga ham qo'llash mumkin. Kostyumlarda yelka sohasini, kurak sohasini tortishib qolmasligiga yordam beradi. Mana qizlar, primo ko'ylaklarimizga qo'llanadigan eng oddiy vetichkalarimiz haqidagi ma'lumotimiz nihoyasiga yetdi. Agar fikr mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Kelasi videoroliklarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling.